выход. Birinchidan niyatli emasman. Ikkinchidan ismim Marjona. Uchinchidan sening lavhamdan qutulishdan boshqa ishim yo'q. Menga qara. Namuncha o'zingda jiddiy odam bo'lsa bo'lmasin. Qizlarim ko'rish kerak bo'lgan odam yo'q. Hali sendan qizlari ham tashlab ketgan. To'g'ri. Men ham seni tashlab ketgan bo'lardim. Yigitlarga hayratdim. O'zi bilan gaplasha olmaydi. Keyin siqilib yuradi. Qizim tashlab ketdi deb o'zidan jiddiy yasaladi. Bo'pti, kim ekan o'zi o'sha qiz? Qaysi qiz? Hozir aytdim. Bu hayotda ko'rish kerak bo'lgan insonim yo'q. Kim ekan? Ona.